Adidas. Bu hikoya bir kichkina shaharchasidan boshlangan. 1924-yilda Rudolf va Adolf Dassler o'z korxonalarida sport oyoq kiyimlari tikadigan ustaxona ochishdi. Akasidan ajralgach, Adi o'z brendini tashkil etdi. Ism va familiyasining dastlabki harflarini birlashtirib, shunday qilib Adidas nomi paydo bo'ldi. 1954-yilda butun dunyo bu nomni eshitdi. Germaniya terma jamoasi Adidas butsalarida jahon chempionligini qo'lga kiritdi. O'shandan beri 3 ta chiziq g'alabaning ramziga aylandi. Adidas bu shunchaki sport emas, bu madaniyat, musiqa, moda va ixtirosdir. Olimpiya arenalaridan tortib podiumlargacha, hip-hop sahnalarigacha. Bugun Adidas butun dunyo bo'ylab millionlab insonlarni birlashtiradi. Chunki uning falsafasi oddiy, imkonsiz, bu shunchaki so'z. Baxtiyor va akademiya o'quvchilari buni bilishadi. 1 daqiqa o'tdi. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'ling.